Voh, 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 voh. Ana, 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 ana. Narigisiga ham yordam bering. Tezda qo'ying, balig'ini chiqaring aka. Narigisiga yordam bering. Ana. Bo'ldi. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling, mashina kelyapti. Bitta o'zimi yo sherik bilanmi? Sherik bilan, молодец, barakasini bersin aka. Kayfiyati yaxshimi, kayfiyat? Mana akamizda ham ikkita natija bor ekan, xudo xohlasa. Bunday qilavering. Ko'rib, ko'rib ko'ramiz mana. Bitta. Mana bitta katta turib qumga burlanib ketdi bechara. Bittasi ichida ekan. Omadinglar bersin. Charchamanglar. Botir aka nechta bo'ldi? Videoga olyapman, videoga. Ikkita. Ding. Beshta. Voy, молодец. O'zingga o'xshagan polvonlari ham bormi? Mana. O, mana. 1 2 3 4 5. Oting nima edi? Ro'zmatjon. Ro'z Muhammadjon. Молодец. Qayerdan keluvdik? Toshloq tumanidan. Omadingizni bersin. Iya, mana eng kichkintoy mana. Shapkasini eslab qolinglar. Nechta ushladingiz? 13 ta. 13 ta siz. Sherigizchi? Sherigim bittasi ikkita, bittasi uchta. Omadda endi. Nechtasi og'zidan chiqdi, nechtasi dumidan chiqdi aka, примерно. Yarmi dumidan chiqdi. Barakasini bersin. Lekin trend. Nechta bo'ldi aka? Sizda 10 ta, sizdachi? Ikkovi bitta. Ikkovinglar bilan 15 ta. Hali aka ukalar. Bittamangilar, barakasini bersin. To'xting, to'xting, mashina kelyapti. Ehtiyot bo'lamiz aka. Salomat. Sizdachi? Hali kuni 10 nechta ushladingiz? 11 ta. Hoji buvamda ham bitta bor ekan, uni ketdi. Bitta so'mkada. Bitta so'mkada. Joylab qo'ygansizlar. Yo'ldan ehtiyot bo'laylik akalar, mashina kelyapti. Shom bo'lib. Ikkita bo'ldi. Ikkita chiroyligidan, yoqsiz katta-kattasidan. Kayfiyat qalay hoji aka? Zo'r, zo'r. Ko'z tegmasin. Maza qilib damni olib ikkita natijani qilib qaytyapmiz. Salomat bo'ling, yaxshi dam olinglar, yaxshi kunda ko'rishaylik. Ertaga 150 kilo xudo xolasa. Nechta ushladingiz? Общий to'rtta bo'ldi. Общий 4 ta ota bola. Asha akamga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Bugun o'zi добровольный chiqib, shu video ko'payib ketdi, videoga olib yordam berib turdi aka. Rahmat. Ismingiz nima? Olyorbek akamiz. Rahmat. Akamiz qaytyaptilar. Nechta bo'ldi? Qayerdan keluvdingiz? Asakadan, молодец. Omadingiz bersin. Maza qilib dam oldingizmi? Ko'z tegmasin. Hoji aka sizda nechta bo'ldi? Ikkita. Chiroyligidan, a? Mana. Bir yo'la ko'rsatib kel. Alyorbek akamiz qaytyaptilar. Nechta bo'ldi? 6 ta bo'ldi. 6 ta bo'ldi. Ko'z tegmasin. Usta mahallasidan kelganmiz. Usta hokim akani mahallasidan. To'xtang, bu отрежать qilib qolyapti futbol kurtkiz. Endi unda chiqmaydi ekan. Ana kurtkiz yaltiratib qo'yapti hoji aka.